Juda yaxshi o'tdi. O'yinda ko'plab vaziyatlar yaratdik va bu vaziyatlardan unumli foydalanganimiz uchun g'alabaga erishdik deb o'ylayman. Ikkinchi taym davomida himoyamizda ozgina suskashlik yo'l qo'yganimiz uchun hisob qaltislab bordi. Yaxshiyamki 7-raqamli o'yinchimiz
muhim gol urib, jamoaga g'alaba keltirdilar. O'yin juda ham yaxshi o'tdi. Shu, nima deymiz? Organizatorlarga rahmat. Bizani sponsor qilib o'tgan, menga bizga. Albatta, rahmat. Rahmat.